AQShning Texas shtatidagi maktablarning birida jismoniy tarbiya fanidan dars beruvchi Deyl Irbi ismli o'qituvchi internet olamida katta mashhurlikka erishdi. O'qituvchi 40 yil davomida maktabda faqat bitta kiyimda suratga tushib kelganligini payqab qolishdi. Deylning aytishicha u bunga e'tibor ham bermagan ekan. Eng birinchi marotaba suratga tushganida u oqish ko'ylak va qovoq rangli nimchada bo'lgan. Shu ana shu kiyim uning o'ziga xos brendiga aylanib qoldi va 40 yil mobaynida u faqat shu kiyimda rasmga tushishga ko'nikib ketdi. Shunday qilib, Deyl Irbi 1973 yildan to 2013 yilgacha bir xil kiyimda suratga tushib kelgan yagona o'qituvchi ekani aytilmoqda. Hozirda u nafaqaga chiqqan.